Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Azim Muhtasar Tefsiri. Şeyh Alauddin Mansur Rahimahullah. Bakara Suresi 183-184 ayetler. 193. ayet. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلَّهِ فَإِنْ اِنْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ إِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ Ta fitne tugab, bütün din Allah üçün bo'lguniga qadar ular, ya'ni mushriklar bilan urushingiz. Endi agar to'xtasalar, u holda sizlar ham to'xtangiz. Zero faqat zolimlarga qarshi dushmanlik qilish mumkin. 194-oyat. Ash-shahrul haromu bish-shahril haromi wal hurumatu qisas. فَمَنْ اَعْتَدَى عَلَيْكُمْ فَاَعْتَدُوا عَلَيْهِ بِمِثْلِ مَا اَعْتَدَى عَلَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ Uruş haram kılıngan ay, uruş haram kılıngan ay mukabili de buladı. Ya'ni urush harom qilingan oyda kofirlar sizlarga qarshi urushar ekanlar, sizlar ham bu oyda ularga qarshi urushishingiz mumkin. Aslida shahri harom, urush harom qilingan oyda hech qanday urush janjal bo'lmasligi lozim. Ammo modomiki qarshi taraf bu qoidaga rioya qilmas ekan, demak, sizlar ham rioya qilishingiz shart emas. Chunki hurmatlar buzilsa, rioya qilinmasa qasos olinadi. Bas. Kim sizlarga tajovuz qilsa, sizlar ham ularga tajovuzlari mislicha tajovuz qiling va Allohdan qo'rqingiz. Bilinglarki, Alloh o'zidan qo'rquvchilar bilan birgadir. 195-oyat. Wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ Allah yo'lida mollaringizni sarflanglar va baxillik qilish bilan o'zingizni halokatga tashlamang. Yaxshilik qiling. Albatta Allah yaxshilik qilguvchilarni sevadi. 196-oyat. وَأَتِمُّوا الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ وَلَا تَحْلِقُوا رُءُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْهَدْيُ مَحِلَّهُ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ بِهِ أَذًى مِنْ رَأْسِهِ فَفِدْيَةٌ مِنْ صِيَامٍ أَوْ صَدَقَةٍ أَوْ نُسُكٍ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ فَمَا اسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدْيِ فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٍ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشَرَةٌ كَامِلَةٌ ذَلِكَ لِمَنْ لَمْ يَكُنْ أَهْلُهُ حَاضِرِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. Hac və umrəni Allah üçün kamil surətdə ədaq qilingiz. Əgər kəsəllik ya ki yol tosərlər səbəbli yolingiz tosilib qalsa, müyəssər bolgən birar hədiyə yubarin və ta ki hədiyəngiz öz cayıqə yetib barməgüncə başlaringizni, saçlaringizni qırməngiz. Hac ya ki umrə ibadətini əda etişini niyyət qilgən kişi əvvəla ixram, məxsus kiyim kiyədi. Şündən keyin ta hac mərasimlərini tolə əda qilgüncə, uning uchun soch soqolga tiq tekkizish, tirnoq olish, jufti bilan yaqinlashish, birovga, hatto eng mayda hasharotga ham ozor berish kabi fe'llar harom bo'ladi. Haj amallarini ado qilib bo'lgach, sochni qirish yoki qisqartirish bilan ihromdan chiqiladi. Endi biror hojining yo'li to'silib, qandaydir sabab bilan haj amallarini oxiriga yetkaza olmasa, bir tuya, mol yoki qo'yni o'z tarafidan Alloh yo'lida hadiya qilib jo'natishi lozim. Bu hadiya joyiga Makkaga yetib borgach yo'lda qolgan hoji sochni qirishi, ya'ni ihromdan chiqishi mumkin bo'ladi. Endi agar sizlardan hojilardan kimdir kasal yoki boshida biron dardi bo'lsa, shu uzr bilan ihromda turgan holida sochini qirdirsa, u holda 3 kun roza tutish yoki 6 miskinga sadaqa berish yoxud bir qo'y so'yish bilan evaz to'lasin. Qachonki yo'l to'sarlardan yoki boshqa har qanday moniyadan xotirjam bo'lsangiz, oralaringizdan kim haj yo'lida umradan foydalangan bo'lsa, ya'ni haj mavsumida avval umra amallarini bajarib ihromdan chiqib, so'ngra hajga ihrom bog'lagan bo'lsa, muyassar bo'lgan biron hadiyani yuborsin. Kim hadiya qiladigan narsa topa olmasa, 3 kun hajda 7 kun qaytganlaringizdan keyin roza tutsin. Bu to'la 10 kundir. Ushbu hukm ahli oilasi Masjidul Haromda bo'lmagan kishilar uchundir. U yerning aholisi uchun bunday huquq va burchlar yo'q. Allohdan qo'rqingiz va bilingki, Alloh azobi qattiq zotdir. 197-oyat. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى وَاتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Haj mavsumi ma'lum oylardir. Ya'ni Shavvol, Zulqa'da va Zulhijja oyining 10 kuni haj uchun safar qilinadigan oylardir. Hajning farzlari ihrom bog'lash, Zulhijja oyining 9-chi kuni Arafat tog'ida turish va Qurban hayiti kunlari Baytullohni tavvof qilish bilan ado topadi. Bas, kim shu oylarda o'ziga hajni farz qilsa, haj qilishni niyat qilsa, haj davomida juftiga yaqinlashmaydi, gunoh ishlar qilmaydi, janjallashmaydi. Qanday yaxshi amal qilsangiz, albatta Alloh biladi. Va haj qilish uchun yo'lga tushishdan avval zarur ozuqa bilan ta'minlanib olinglar. Albatta eng yaxshi ozuqa, ya'ni o'zingiz bilan birga bo'lishi lozim bo'lgan eng yaxshi narsa taqvodir, Allohdan qo'rqishdir. Mendan qo'rqingiz ey ahli donishlar. 198-oyat. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام وَاذْكُرُوهُ كَمَا هَدَاكُمْ وَإِن كُنْتُمْ مِنْ
qablihi lamin ad-dallin. Haj safarida tijorat qilish bilan Parvardigoringizdan fazlu karam istashlaringizda sizlar uchun gunoh yo'qdir. Endi Arofatdan tushganingizdan keyin Mash'arul Haromda Allohni zikr qilingiz. U zot sizlarni garchi ilgari adashganlardan bo'lgan esangizda haq yo'lga hidoyat qilgani yangliq, sizlar ham u zotni eslang, zikr qilingiz. Hojilar Zulhijja oyining 9-chi kunidagi 2-chi yarmida Arafat tog'ida to'planib, Parvardigorga duo va tavbalar qilib turganlaridan keyin tushib, Muzdalifa tog'ining etagida Mash'arul Harom degan joyda tun bo'yi duo takbir, tavba tazarrular bilan Alloh taologa munojatlar qiladilar. Haq yo'lga hidoyat qilgani uchun shukronalar aytadilar. 199-chi oyat. ثُمَّ أَفِيضُوا مِنْ حَيْثُ أَفَاضَ النَّاسُ وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ So'ngra odamlar tushgan tomondan tushinglar va Allohdan gunohlaringizni mag'firat qilishini so'ranglar. Albatta Alloh mag'firat qilguvchi, rahimlidir. 200-chi oyat. Fa iza qodaytum manasikakum fadhkurulloha kadhikrikum abaakum aw ashadda dhikra. فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Endi marosimlaringizni ado qilib bo'lgach, Allohni ajdodlaringizni eslagandek, balki undan-da qattiqroq eslang. Zotan odamlar orasida shunday kimsalar borki, ey Parvardigor, bizga mana shu dunyoda bergin, deydi. Holbuki uning uchun oxiratda hech qanday nasiba yo'q. 201-202 oyatlar. Wa minhum man yaqulu robbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ulaika lahum nasibum mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Va ularning orasida shunday zotlar ham borki, Parvardigoro, bizga bu dunyoda ham yaxshilik ato qilgin, oxiratda ham yaxshilik ato etgin va bizni do'zax azobidan asragin, deydilar. Ana o'sha zotlar uchun qilgan ibodatlari, hajlari, duolari sharofatidan nasiba bor. Alloh tez hisob kitob qilguvchi zotdir. 203-chi oyat. Vazkurullohi fi ayyamin ma'dudat. فَمَن تَعَجَّلَ فِي يَوْمَيْنِ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ وَمَن تَأَخَّرَ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ لِمَنِ اتَّقَى وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. Sanoqli kunlarda Allohni zikr qilingiz. Zulhijja oyining 11-chi, 12-chi, 13-chi kunlari nazarda tutiladi. Bu kunlarda hojilar Mino degan joyda turib, Allohni zikr qilib duo-yu salovatlar aytadilar va shaytonga la'nat toshini otadilar.
kim ikki kunda shoshilib zikrni to'xtatib minodan tushsa unga gunoh yo'q. Kim keyinda 3-chi kunga ham qolsa unga da gunoh yo'qdir. Mazkur hukmlar taqvodor kishilar uchundir. Allohdan qo'rqingiz va bilingiz kim sizlar shubhasiz uning huzurida to'planajaksiz.